2 sotlik yer maydoniga shunaqa chiroyli did bilan qurilgan uyimizni bugun sizlarga video obzorini qilib beramiz. Bu uyimiz Toshkent tumani Avliyo Ota mahallasida joylashgan. Orientirimiz Yunusobod 10-mavze bo'ldi. Uyimiz 2 sotlik 5 ta xonadan iborat. Hozir men sizlarga kiruvishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman. Bu yerda kiruvish darvoza xonamizda joylashgan. Hovlimizni ichigacha bemalol 2 ta katta mashina sig'adi. Binoyimiz bo'lsa pishgan g'ishtdan ko'tarilgan. Uyimizni fasadi va devorlariga chiroyli qilib travertin ishlatilgan. Binoyimizning tom qismi sifatli qurilish mollari bilan yopilgan. Uyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda umivayligimizda joylashgan. Mana shu burchagimizdagi bo'lsa yozgi oshxona mo'ljallangan. Bu yerda gaz turbalarini ko'rishingizlar mumkin. Hovlimizda zelenoy zonaga joy ajratilgan, tayyor archalar ekilgan. Uyimizda yangi qurilgan, hali hech kim yashamagan. Uyimizda gaz, svet, suv hamma sharoitlari bor. Hovlimizni bu yoq burchakdan ko'rinishi. Hovlimizga chiroyli qilib burushchatka qilingan. Bu yerdan podvalga tushsa bo'ladi. Bitta xonamizni, ya'ni oshxonamizni tegini o'zi podvaldan iborat. Podvalimizni videomiz davomida sizlarga ko'rsatib o'taman. Hozir endi men sizlarga binoyimizni ichiga kirib, xonalarini ko'rsatib o'taman. Binoyimizga kirishimiz bilan koridorimiz joylashgan. Bu yerdan 2-chi qavatga chiqsa bo'ladi. 2-chi qavatga chiqishdan oldin men sizlarga 1-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Hamma xonalarimizni ko'rib turganingizdek, razdelni faqat koridor orqali kiriladi. Binoyimizga kirishimiz bilan chap tomonimizda oshxonamiz joylashgan. Mana shu oshxonamizni o'zida bemalol ovqat tayyorlab va oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Uyimizda panorama romlarni ko'rishingizlar mumkin. Uyimizning pol qismiga chiroyli qilib laminat, oshxona, koridor va sanuzellarimizga bo'lsa kanfil ishlatilgan, to'liq iliq pol o'rnatilgan. Bu zinamizdan tegidan unumli foydalanib kladovka qilib qo'ysangiz bo'ladi. Bu yerda birinchi qavatimiz uchun umumiy sanuzelimiz joylashgan. Bu sanuzelimizga sifatli sanuzel jihozlari va chiroyli qilib och rangdagi kanfil ishlatilgan. Aynan mana shu burchagimiz kir mashina uchun mo'ljallangan. Kanalizatsiya va suv turbalarini ko'rishingizlar mumkin. Bu yerda bo'lsa roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Uyimiz chiroyli qilib ta'mirlangan, devorlarimizga sifatli moyishchi abo'ylar yopishtirilgan. Hamma xonalarimizda ko'zni charchatmaydigan yorqin ranglarni ko'rishingizlar mumkin. Bu xonamizning oynasi orqa hovliga qaragan. Videomiz davomida orqa hovlimizni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu xonamizning o'zining sanuzeli bor. Bu sanuzelimizga chiroyli qilib kafil ishlatilgan. Bu yerda iliq polni regulyatorlarini ko'rishingizlar mumkin. Binoyimizga kirishimiz bilan to'rimizda zalimiz joylashgan. Uyimizni isitish uchun iliq pol bilan birgalikda sifatli radiatorlarni ham ko'rishingizlar mumkin. Aynan mana shu xonamiz orqali orqa hovliga chiqsa bo'ladi. Atelab orqa hovli qilingan, havo aylanib turishi va xonalarga yorug'lik kirishi uchun qilingan. Sushka qilib foydalansangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga 2-chi qavatimizdagi xonalarimizni ko'rsatib o'taman. Uyimizda sifatli qurilish mollari ishlatilgan, qavatlarimizning orasiga plita qo'yilgan. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan ham bu yerda koridorimiz joylashgan. 2-chi qavatimizdagi xonalarimizni ham hammasi razdelli, faqat koridor orqali kiriladi. 2-chi qavatga chiqishimiz bilan o'ng tomonimizda spalniyamiz joylashgan. O'zingizlarning xohishingizga qarab bu xonamizni zal qilib foydalansangiz ham bo'ladi. Uyimizni hamma xonalarida sifatli, chiroyli, och rangdagi eshiklarni ko'rishingizlar mumkin. Bu yerda ham roditelskaya spalniyamiz joylashgan. Uyimizni hamma xonalarida shunaqa chiroyli lyustralarni ko'rishingizlar mumkin.
Bu xonamizdan ham o'zini sanuv yo'li bor. İkinci qavatga chiqishimiz bilan to'g'rimizda bo'lsa, ikkinchi qavatimiz uchun obshiy sanuv yo'limiz joylashgan. Bu sanuv yo'limizning devorlariga ham chiroyli qilib kafel ishlatilgan. İkinci qavatga chiqishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa, ikkinchi qavatimiz uchun zalimiz joylashgan. Hozir aytib o'tganimdek, uyimizga shunaqa chiroyli panorama romlar o'rnatilgan. Bu xonamizdan balkonga chiqsa bo'ladi. Bemalol kofe ichib, manzarani tomosha qilib o'tiradigan joy qilib qo'ysangiz bo'ladi. Hozir endi men sizlarga hovliga chiqib, podval qismimizni ko'rsatib o'taman. Hozir aytib o'tganimdek, bitta xonamizni tegini o'zi podvaldan iborat, podvalimizga faqat hovlimiz orqali tushiladi. Podvalimizni ko'rib turganingizdek, ikki qismga tayyor ajratib qo'yilgan. Mana shu joyimizni bemalol kladovka qilib foydalansangiz bo'ladi. Bu yo tomonimizni bo'lsa, xolodnaya komnata qilib foydalansangiz bo'ladi. Kotelimiz bo'lsa, aynan podvalimizda joylashgan. Hamma oborudovaniyalarimizni ishlatib tayyor qilib qo'yilgan. Juda ham fazli xonadon, hozir endi men sizlarga ko'chaga chiqib, mahallamizni ko'rsatib o'taman. Mahallamizni ko'rinishi, uyimizni ko'rib turganingizdek, yonma-yon uylarni qatorida joylashgan, tupik ko'chada joylashgan. Mahallamiz juda ham fazli va juda ham tinch mahalla. Atrofda maktab, bog'cha, supermarket, hamma sharoitlar bor, masjidga va katta ko'chaga ham, ya'ni betonkaga ham yaqin joyda joylashgan. Bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa, bemalol murojaat qilsangiz bo'ladi. Shinamgina kompaktni hovli qidirayotgan do'stingizlarga bu videoyimizni yuborib qo'yinglar.